Мое утро начинается в 5. Ertalabdan yuzimizga уход beramiz, o'zimizga oro beramiz. Shahlo Ahmedova qo'shig'i juda ham yoqadi va unda o'zimni soqolimga окантовка, o'zimga qarash va o'zimga уход qilish yoqadi-da. Дальше biza tayyormiz, hammasi okey. Krossovkalarni tashlaydik va утренний пробежка, дыхалка uchun обязательно kerak va undan tashqari yana bitta narsa kerak. Xullas, Matrangi qo'shig'i menga утренний разминка ga, согрев ga judayam позитивный энерджайзер. Matrangi tinch qo'ygan holatda biz дальше Shahlo Ahmedova bilan davom etamiz. Отжимание, брюсе, разминка, oyoq согрев i, oyoqga прыжки va bu yoqdan keyin biza sokin bo'lgan manzaraga boramiz. Oy go'zalligini qaranglar, do'stlar. Kimdir ishga, kimdir esa masjidga yo'l oldi. Ertalabdan turish maqsadim, do'stlar, bu bomdodki namozni o'tkazib yubormaslik.